Musofir dedim, akalar bana, akam bular sababchi mana musofirdan qaytib keldim. Mana yangi Damas 23 Andijon iz bosgandan. Mana dokumentlari o'zimni nomimga o'tdi. 23 yilda chiqqan ekan. Mana 10-chi oyda. Mana pasportlar ham hamma joyda. Mana akalar bir oy o'tdi mashinani chiqqaniga. 10-chi oy 23 yil ekan. Ishonaveringlar, mana yangi mashina xudo xolasa o'ynaveringlar aka. Hamma qaysin musofirdan bo'lmasin. Mana akalar 50 ta Damas'ga omadimni sinab o'ynagandi, mana bitta chiqdi. Boshqa o'yinda o'ynamagan, mana shu 50 ta Damas'ning ichidan 4 ta bilet olgandim. Chiqdi bittasiga. Mana akalar, o'yin haqiqiy ekan. Shuni mana mashinalar yangi. Nol probek. Xullas ishonchli o'yin ekan, akam bolasi o'yini o'ynayverasizlar akalar mana. Andijon iz bosgan tuman. 4 ta bilet olgan. Yangi pachka. Yangi pachka, xudo xolasa unaqa yolg'on yo'q mana. Ishonchli ekan. O'ynayverasizlar akalar mana. 70 endi 60 bo'ladi mana akalar, xudo xolasa. Andijon. Mindan ming rozi bo'linglar bu o'zimizga, mana xudo xolasa sizlarga ham nasib qilsin. Akam bo'lasiz, sizga omad tilayman. Bittadan like'ni bosib, gazini bosaverasizlar akalar mana. Xudo xolasa mashina yangi. İşte.